20 ta odam omborxonaning 20 ta xonasiga qulflab qo'ygan. Qutqaruvchi qo'riqchidan kalitlarni o'g'irlab oldi. Qaraysaki, har bir kalit ko'rinishi deyarli bir xil bo'lib, aynan bitta qulfga tushar edi. Har bir kalitni bitta qulfga solib ko'rish uchun qutqaruvchiga 2 daqiqa vaqt ketar edi. Diqqat, savol. Hozir soat 22:00 bo'lsa, u soat nechigacha aniq hamma qulflarni ochib chiqa oladi?